Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Madaniyat va ma'rifat telekanalida onlayn repetitor ko'rsatuvi. Biz sizlar bilan bugun ham ona tilimiz grammatikasiga oid bo'lgan test savollarini bajaramiz. Keling, bugungi test savollarini boshlashdan oldin o'tgan sonda uyga vazifa ruknida berilgan test savollarining javoblarini tekshirib olsak. Marhamat. Qanday so'zlar mustaqil holda sintaktik vazifa bajarmasa ham, ammo o'zidan oldingi so'z bilan birga sintaktik vazifa bajaradi. Bog'lovchi, ko'makchi, yuklama, bog'lovchi va ko'makchi. To'g'ri javob B. Ko'makchi. Qanday so'zlar til birliklarini, so'zlarni va gaplarni bog'lash uchun xizmat qilmaydi? Bog'lovchi, ko'makchi, yuklama, bog'lovchi va ko'makchi. To'g'ri javob D. Yuklama. Noto'g'ri hukmni toping. Yo'nalish ma'nosini ifodalovchi ko'makchilar faqat sof ko'makchilardan iborat. Ayrim ko'makchilar bir necha xil grammatik ma'no ifodalaydi. Ko'makchilar va kelishiklar bir xil grammatik vazifa bajaradi. Ko'makchilar o'zidan oldingi so'z bilan bir butun ohangga ega bo'ladi. To'g'ri javob A. Yo'nalish ma'nosini ifodalovchi ko'makchilar faqat sof ko'makchilardan iborat. Qadrli tomoshabinlar, bugun sizlar bilan bog'lovchi mavzusi tarkibida bog'lovchining yana bir ma'no turi bo'lgan ayruv bog'lovchilari to'g'risida fikrlashamiz. Uyushiq bo'laklar va qo'shma gap qismlarini bog'lab, ayruv va galmaganlik munosabatini bildiradigan bog'lovchilar ayruv bog'lovchilari hisoblanadi. Demak, ayruv bog'lovchilari sintaksisda sodda gap tarkibidagi uyushiq bo'laklarni o'zaro bog'lash uchun xizmat qiladi. Masalan, e'tibor bering. Demak, to'siqqa bitta gap misolida ko'ramiz. Saida goh afsuslanib, goh kulib gapirar edi. E'tibor bering. Goh afsuslanib, goh kulib gapirar edi. Demak, ushbu gapga e'tibor qaratamiz. Ushbu gap tarkibida bizda bog'lovchi mavjud. Ya'ni bu goh-goh bog'lovchisidir. Va ushbu goh-goh bog'lovchisi bu takror holatda qo'llaniluvchi ayruv bog'lovchisi hisoblanadi. Ushbu bog'lovchi tarkibida demak, e'tibor bering, ikkita bo'lakni bog'lagan bo'lishi kerak. Ya'ni ushbu bo'laklar uyushiq bo'laklar bo'lishi zarurdir. Chunki gap sodda gap. Va ushbu sodda gap tarkibida uyushiq bo'laklar bu ravishtosh bilan ifodalanayotgan afsuslanib hamda kulib so'zlaridir. Ular sintaksisda, ya'ni sintaktik tahlil jarayonida hol vazifasida kelmoqda. Chunki Saida qanday gapirar edi? E'tibor bering, gapirar edi qismi bu kesim. Qay holatda gapirar edi? Demak, afsuslanib kulib gapirar edi. Ushbu o'rinda demak, uyushuq hollarni bog'lash uchun xizmat qilgan bog'lovchilar bu goh-goh bog'lovchisidir, ya'ni ayruv bog'lovchisi.
Demak, ayro bog'lovchilari so'zlarni o'zaro teng bog'lab, uyushiq bo'laklarni hosil qiladi. Hamda gaplarni o'zaro teng bog'lab, ayro bog'lovchiga bog'langan qo'shma gaplarni hosil qiladi. Keling, biz sizlarga demak sodda gapni misol qilib ko'rsatdik, endi esa yana bir qo'shma gapni misol qilib ko'rsatmoqchimiz. Goh yalt etib quyosh ko'rinadi, goh hamma yoqni bulut qoplaydi. Ushbu gap bizda qo'shma gapdir. Demak, qo'shma gaplar tarkibida ayro bog'lovchilari ikkita mustaqil sodda gaplarni bog'lash uchun xizmat qilgan. Ayro bog'lovchilarga quyidagi bog'lovchilar kiradi. E'tibor bering, demak, birinchisi yo bog'lovchisi. Bu demak yakka holatda qo'llaniluvchi bog'lovchidir. Yoki yoxud bog'lovchisi. Demak, bu ham yakka holatda qo'llaniluvchi bog'lovchi. Va bizda yo bog'lovchisini takror holatda qo'llaganda ham, demak, bog'lovchi hosil bo'ladi. Yo bog'lovchisi. E'tibor bering. Keyingisi goh bog'lovchisi. Goh. Keyingisi dam bog'lovchisi. Dam bog'lovchisi. Undan keyingi bog'lovchimiz bizda bazan bog'lovchisi. E'tibor bering. Bazan. Va demak, bizni kuzatib borayotgan abituriyent o'quvchilarga shuni eslatib o'tmoqchimizki, ushbu bog'lovchilar takror holatda qo'llangandagina bog'lovchi hisoblanadi. Ularni yakka holatda qo'llanganda biz ularni bog'lovchi deya olmaymiz. Ular ravish so'z turkumiga oid bo'ladi. Va bizda yana bir keyingi takror qo'llaniluvchi bog'lovchi bu bir so'zi. Bir so'zi aslida son, lekin biz uni takror holatda qo'llaganda bog'lovchi sifatida, xususan ayro bog'lovchi sifatida qo'llashimiz mumkindir. Va bizda keyingi bu demak xoh bog'lovchisi. E'tibor bering. Mana biz sizlar bilan barcha ayro bog'lovchilarini yozib oldik va siz doskaga e'tiborliroq bo'lishingizni so'rar edik. Ayro bog'lovchilardan yoxud yoyinki so'zlari e'tibor bering yakka holda qo'llanadi. Yoki so'zlar yakka ham takror holatda ham qo'llanilishi mumkin. Ba'zan, goh, dam, hali, bir, xoh bog'lovchilari doim takror holatda qo'llanadigan bog'lovchilardir. Demak, ayro bog'lovchilar qo'llanishiga ko'ra yakka va takror qo'llaniluvchi bog'lovchilardir. Faqat takror qo'llaniluvchi ayro bog'lovchilar yakka qo'llanilganda bog'lovchi hisoblanmaydi, ya'ni ular boshqa so'z turkumiga mansub bo'ladi. Ayro bog'lovchilar o'zaro quyidagi ma'no farqiga ega bo'lishi mumkindir. Yoinki bog'lovchilari voqea hodisaning galma-gal, navbatma-navbat sodir bo'lishini ifodalaydi. Ayro bog'lovchilari yakka qo'llanilganda uyushiq bo'laklar yoki qo'shma gap qismlari orasida hech qanday tinish belgisi ishlatilmaydi. Takror qo'llaniluvchi ayro bog'lovchilardan oldin virgul qo'yiladi. Masalan, biz sayohatga poyezdda yoki avtobusda boramiz. Bu gapda qo'llanilgan yoki bog'lovchisi yakka qo'llaniluvchi bog'lovchi bo'lganligi uchun hech qanday tinish belgisi ishlatilmagan. Biz sayohatga yo poyezdda yo avtobusda boramiz. Bu gapdagi yo bog'lovchisi takror qo'llaniluvchi bog'lovchi sanaladi. Shuning uchun ham, demak, ikkinchi yo birikmasidan oldin virgul ishlatiladi. Qadrli tomoshabinlar, mana sizlar bilan bog'lovchi tarkibida biz ayro bog'lovchilar mavzusini birgalikda mustahkamladik. Endi esa keling, ushbu mavzuga oid test savollarini bajaramiz. Bizda yordamchi so'z turkumlari mavzusiga oid bo'lgan birinchi savol. Qaysi gapda gumon yuklamasi qo'llangan? Demak, e'tibor bering, biz gumon yuklamasi ishtirok etgan javobni aniqlashimiz kerak. Bizda 4 javobda 4 gap berilgan va biz hozir mana shu gaplarni tahlil qilamiz. A javobga e'tibor qaratamiz. O'g'lim singlinga ovqatni yedir. Ushbu gap tarkibida, demak, bizda gumon yuklamasiga o'xshash tarzda ifodalanadigan birlik bu yedir so'zi tarkibidagi dir shaklidir. Dir qo'shimchasi bu gumon yuklamasi birinchi o'rinda va ikkinchi o'rinda u orttirma nisbat shakli ham va bundan tashqari, demak, u gumon olmoshi tarkibida ham kelishi mumkin va albatta kesimlik shakli ham hisoblanadi. Demak, bulardan ma'lumki, dir qo'shimchasi bu o'rinda amonim, ya'ni shakldosh qo'shimcha hisoblanadi. Ushbu gap tarkibida e'tibor bering. Demak, o'g'lining
singlisiga ovqat yedirishini, demak, aytilayotgan, ya'ni bir shaxs ikkinchi bir shaxsga harakatni bajarishga undayotgan harakat mazmuni mavjud. Bu esa, demak, bizning ona tili grammatikamizda orttirma nisbat mavzusini keltirib chiqaradi. Demak, bu o'rinda dir qo'shimchasi orttirma nisbat shaklidir. O'z-o'zidan biz A javobni noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. B javob. Oqni qora qilmaslik adolatdir. Ushbu gap tarkibida e'tibor bering, dir qo'shimchasi ot kesim tarkibida qo'llanilgan. Ya'ni adolat so'zi bu ot so'z turkumi va u gapda kesim vazifasida kelmoqda, demak bu ot kesim hisoblanadi. Ot kesim tarkibida mana shu ot kesimni aynan kesim sifatida shakllantirish uchun xizmat qiladigan birlik bu dir kesimlik shaklidir. Demak biz ushbu o'rinda dir kesimlik shakli orqali ot kesimni hosil qilamiz. Ya'ni ismlarga oid bo'lgan birliklarni kesim sifatida shakllantirish uchun aynan dir kesimlik shaklidan foydalanamiz. Ushbu o'rinda ham oqni qora qilmaslik adolatdir. Bu yerda demak oqni qora qilmaslik degan birlikni umumiy bitta gap bo'lagi sifatida qabul qilib uni ega deb olsak, ushbu ega nima? Ya'ni bu adolatdir deganda adolat so'zi kesim vazifasida kelmoqda. Va dir qo'shimchasi bu yerda kesimlik shaklida. Demak, B javobni ham noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. D javob. Karvon allaqachon Rabotga yetib kelgandir. Ushbu gap tarkibida bizda dir qo'shimchasi ishtirok etgan va u kesim tarkibida. E'tibor bering. Dir qo'shimchasi qanday mazmunni ifodalamoqda? Bu uchun esa albatta gapni qaytadan o'qib olamiz. Karvon allaqachon Rabotga yetib kelgandir. Ya'ni bu yerda karvonning Rabotga yetib kelishida gumon ma'nosi ifodalanmoqda. Qaysidir vaqt davomida u allaqachon Rabotga yetib borganmi, yo'qmi? Demak, gumon ma'nosi mavjud. Bizda dir yuklamasi bu gumon yuklamasi hisoblanadi. Uning tarkibida demak gumon ma'nosi sodir bo'lishi kerak. Biz gumon ma'nosini olmosh tarkibida ham hosil qilamiz, lekin aynan dir gumon yuklamasi bilan gumon olmoshni hosil qiluvchi dir qo'shimchasini farqlay olishimiz kerakdir. Bu yerda esa bu aynan demak dir qo'shimchasi gumon yuklamasi. Biz hozircha D javobni olib qo'yamiz, so'ngi E javobni tahlil qilamiz. Men aytmagan so'zni aytajak kimdir? Bu yerda ham demak dir qo'shimchasi mavjud. E'tibor bering. Dir qo'shimchasi qanday shakl tarkibida kelmoqda? U kim so'roq olmoshiga qo'shilgan. Demak, endi biz sizlarga yuqorida D javob bilan bog'liq bo'lgan ikkinchi bir qoidani eslatib o'tmoqchimiz. Yuqorida aytganimizdek, dir qo'shimchasi, ya'ni gumon yuklamasi bo'lgan dir qo'shimchasi bilan olmoshlarni, xususan, demak, gumon olmoshlarni hosil qiluvchi dir qo'shimchasini bir-biridan farqlay olishimiz kerak. Dir qo'shimchasi olmoshni, ya'ni gumon olmoshni hosil qilganda u so'roq olmoshlarga qo'shilib hosil qiladi. Bu yerda. Demak, so'roq olmosh tarkibida dir qo'shimchasi kelsa, bu gumon olmoshidir. E javob tarkibidagi kimdir so'zi bu gumon olmoshi, ya'ni u mustaqil so'z turkumi. Va biz E javobni noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. Savolda bizdan gumon yuklamas ishtirok etgan javob so'ralgan edi va biz ana shu javobni aniqladik. Demak, birinchi savolimizning to'g'ri javobi D javobi. Bizda ikkinchi savol. Qaysi gapda nuqtalar o'rnida ayru chegaralov yuklamasi qo'llanadi? Demak, e'tibor bering. Bizdan nuqtalar o'rnida aynan ayru chegaralov yuklamasi ishtirok etadigan javob so'ralmoqda va bizda 4 ta gap berilgan. 4 ta gap tarkibida esa biz demak, yordamchi so'z turkumlarini qo'yishimiz kerak bo'lgan nuqtalar belgilangan. Keling, biz so'nggi E javobdan boshlab tahlil qilsak. Qishki ta'til boshlandimi? Bu yerda e'tibor bering. Bizda qo'yishimiz kerak bo'lish uchun mana bu yerda demak bizda tinish belgisi qo'yilgan, ya'ni so'roq tinish belgisi. Demak, biz bu yerga yuklama qo'yishimiz kerak, aynan so'roq ta'kid yuklamalarini. Demak, qishki ta'til boshlandi. Mi. Bu yerda demak, mi so'roq yuklamasini ishlatishimiz kerak ekanligi ko'rsatilmoqda. Va biz E javobni olib tashlaymiz. D javob. Men bu holdan hayratga tushmayman. E'tibor bering. Ushbu gap tarkibida ham, demak, bizda men bu holdan hayratga tushmayman deganda nuqtalar o'rniga qaysidir bir yordamchi so'z turkumini qo'yishimiz kerak. Men bu holdan ham hayratga tushmayman. Ham bu yerda kuchaytiruv ta'kid yuklamasidir. Demak, biz uning o'rnida ayrim chegaralar yuklamasini qo'ya olmaymiz. Shuning uchun D javobni ham olib tashlaymiz. B javobga e'tibor qaratamiz.
U Kalomullohga qo'lini qo'yib, haqiqatni aytishga ont ichdi. Keling biz nuqtalar o'rniga ayrim chegaralar yuklamalarini qo'yib ko'ramiz. U Kalomullohga qo'lini qo'yib, faqat haqiqatni aytishga ont ichdi. Ushbu gap tarkibida demak bizda ayrim chegaralar yuklamalarini qo'yganimizda ma'no mazmun kasb etmoqda. Ya'ni Kalomullohga qo'lini qo'yib, faqatgina haqiqatni ont ichishi to'g'risida fikr yuritilmoqda. Demak, faqat so'zi orqali ma'no mazmun o'zini aksini topmoqda. Biz bu javobni hozircha olib qo'yamiz. A javobga e'tibor qaratamiz. Choy qaynatib ichishni unutdi. Ushbu gapga demak yuklama qo'yib ko'ramiz. Choy qaynatib ichishni da unutdi. Demak, bizda kuchaytiruv ta'kid yuklamasi qo'yilmoqda. Ushbu o'rinda demak choy qaynatib ichishni da unutdi. Ya'ni bu yerda faqatgina choy qaynatib ichishni unutganligiga ko'proq urg'u berilayotganini kuzatyapmiz. Biz A javobni ham olib tashlaymiz. Bizda to'g'ri javob aniqlandi. Demak, ikkinchi savolimizning to'g'ri javobi B javobdir. Uchinchi savolni o'qib eshittiraman. Yuklama qo'llanmagan gapni toping. Demak, biz yuklama ishtirok etmagan javobni aniqlashimiz kerak. Keling, so'nggi E javobdan boshlasak. Oydan-da go'zaldir, kundan-da go'zal. Ushbu gap tarkibida demak bizda yuklamalar mavjuddir. Bu yerda demak da qismlari bu bizda demak kuchaytiruv ta'kid yuklamalari hisoblanadi. Ya'ni oydan-da go'zaldir, kundan-da go'zal. Ushbu gap tarkibidagi demak da qismlar bu kuchaytiruv ta'kid yuklamasi. Yuklama mavjud bo'lganligi uchun biz E javobni olib tashlaymiz. D javob. Choy qaynatib ichishni da unutdi. Ushbu gap tarkibida ham bizda kuchaytiruv ta'kid yuklamasi, ya'ni da yuklamasi ishtirok etgan. Va biz demak bu yerda D javobni ham noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. Keyingi B javob. Nosir Oxun eski bo'lsa-da ozoda libosda edi. Ushbu o'rinda bizda demak da qismi ishtirok etgan, e'tibor bering. Demak, Nosir Oxun eski bo'lsa-da ozoda libosda edi. Demak, bu yerda ham bizda da yuklamasi ishtirok etgan va biz B javobni ham olib tashlaymiz. A javobga e'tibor qaratamiz. Qiz keng atlas ko'ylagini xilpiratib sahnaning o'rtasiga keldi-da nimanidir e'lon qildi. Keling, biz mana shu o'rinda da yuklamasining ma'nosiga e'tibor qaratamiz. U vazifadosh yuklama bog'lovchi bo'lishi ham mumkin, ya'ni vazifadosh bog'lovchi bo'lib kelayotgan bo'lishi ham mumkin. Qiz keng atlas ko'ylagini xilpiratib sahnaning o'rtasiga keldi va nimanidir e'lon qildi. Demak, biz bu yerda da yuklamasi o'rnida va bog'lovchini qo'llashimiz mumkin ekan. Bundan ham ma'lumki, demak, da qismi bu vazifadosh bog'lovchi hisoblanadi. Yuqorida bizda demak yuklama ishtirok etmagan javob so'ralgan edi va biz ana shu javobni aniqladik. Demak, A javob tarkibidagi da qismi bu yuklama emas, aksincha vazifadosh bog'lovchi ekan. Demak, 3-chi savolimizning to'g'ri javobi A javob. Bizda 4-chi savol. Qaysi gapda gina shakli ot turkumiga xos grammatik shakl sanaladi? Demak, e'tibor bering, biz gina shaklining ot turkumiga xos bo'lgan grammatik shakl ekanligini, ya'ni lug'aviy shakl yasovchi qo'shimcha ekanligini aniqlashimiz kerak. Gina shakli otga xos lug'aviy shakl yasovchi qo'shimcha bo'lganda, u erkalash shakli hisoblanadi. Keling, biz gaplarga e'tibor qaratamiz. Demak, A javob. Daraxtlar, ariqlar, ko'paklar gina tanish. Ushbu o'rinda gina shakli bu yerda yuklama vazifasida kelmoqda. E'tibor bering. Demak, faqat daraxtlar, ariqlar, ko'paklar tanish. Ya'ni biz gina qo'shimchasini bu yerda faqat so'zi bilan almashtirishimiz mumkindir. Ushbu o'rinda demak bizda almashtira olganimizda bu yuklama hisoblanadi. Va biz A javobni olib tashlaymiz. B javob. Bizni porloq kelajakka mana shu yo'lgina eltadi. E'tibor bering, demak bu yerda ham yo'l so'zi tarkibida gina qo'shimchasi ishtirok etgan va biz uni ham faqat so'zi bilan, ya'ni ayrim chegaralov yuklamasi o'rnida ishlatishimiz mumkin. Gina qo'shimchasining o'zi mana shu yerda ayrim chegaralov yuklamasi bo'lib kelmoqda. Ya'ni bizni porloq kelajakka mana shu yo'l eltadi. Faqat mana shu yo'l eltadi. Ya'ni bu yerda yuklama ma'noga qo'shimcha bir ma'no berish uchun, ya'ni ayirib, chegaralab ko'rsatish uchun xizmat qilgan. Bu o'rinda biz B javobni ham olib tashlaymiz. Keyingi D javob. Bu haqida Shahnoza gina biladi. Ushbu gap tarkibida ham gina qo'shimchasi, demak yuklamadir. Chunki bu haqida faqat
faqat Shahnoza biladi. Gina shaklini bu yerda faqat so'zi bilan almashtirish mumkin va bu bizdan kuchaytiruv ta'kid yuklamasi ekanligini topishimizga yordam beradi. Ushbu o'rinda D javob ham bizda noto'g'ri javob sifatida chiqib ketadi va so'nggi E javob Zumrad kinam o'rmonda adashib qolibdi. Ushbu gap tarkibida ham bizda e'tibor bering, gina qo'shimchasi mavjud. Lekin bu gap tarkibida ishlatilayotgan gina qo'shimchasi bu demak, otlardagi erkalash qo'shimchasidir. Chunki otlarda erkalash qo'shimchasi bo'lib kelganda, bu yerda e'tibor bering, egalik qo'shimchalari gina qo'shimchasidan so'ng ishlatiladi. Ya'ni zumrad so'zi tarkibidagi m qo'shimchasi bu otlardagi, demak, egalik qo'shimchasi hisoblanadi. Agarda gina qo'shimchasi yuklama bo'lganda, egalik qo'shimchasi ginadan oldin qo'llanilishi kerak edi. Qadrli abituriyentlar, mana shu qoidani yana bir karra takrorlayman. Agarda gina qo'shimchasi yuklama, ya'ni ayruv chegaralov yuklamasi bo'lib kelganda, egalik qo'shimchalari gina qo'shimchasidan oldin qo'llanilishi kerak. E'tibor bering. Agarda gina qo'shimchasi otlardagi erkalash, ya'ni lug'aviy shakl yasovchi qo'shimcha bo'lganda, bu o'rinda egalik qo'shimchalari ginadan so'ng qo'llaniladi. Bu yerda bizda zumrad ginam deganda erkalash shakli mavjuddir. Demak, bizda to'g'ri javob aniqlandi. 4-savolimizning to'g'ri javobi E javobdir. Bizda so'nggi 5-savol. Qaysi gapda ayruv chegaralov yuklamasi qo'llangan? E'tibor bering, biz sizlar bilan ayruv chegaralov yuklamasini aniqlashimiz kerak. Demak, qadrli tomoshabinlar, bu savoldan ham ko'rinmoqdaki, biz sizlar bilan ayruv chegaralov yuklamasini aniqlashimiz kerak. Bu uchun esa gaplarga e'tibor qaratamiz, ya'ni ayruv chegaralov yuklamalarini gaplar tarkibidan qidirib topamiz. A javob. Suvsiz cho'lda Mart Hasan yakka ketib boradi. Ushbu gap tarkibida e'tibor bering. Demak, siz allaqachon kuzatgan bo'lsangiz, gap tarkibida hech qanday yordamchi so'z turkumlariga oid birliklar mavjud emas. Ushbu o'rinda biz hech qanday yordamchi so'z turkumiga oid birlik bo'lmaganligi uchun A javobni noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. B javob. Bu olamda oy tanho, muborak quyosh tanho. Ushbu gap tarkibida ham, ya'ni mana shu misra tarkibida ham yordamchi so'z turkumlariga oid birlik mavjud emas. Shuning uchun biz B javobni ham olib tashlaymiz. D javob. Yolg'iz boshing uchun nega buncha harakat qilasan? Ushbu gap tarkibida e'tibor bering. Ba'zi bir darsliklarda yolg'iz so'zining o'zini ham faqat so'zi bilan birgalikda ma'nodosh sifatida qo'llab, uni yuklama sifatida qabul qilish holatlari mavjud. Lekin e'tibor bering, yolg'iz so'zi o'zi mustaqil so'z, ya'ni u sifat so'z turkumi. U qachonki faqat so'zi bilan bir xil ravishda ma'nodosh bo'lib gapda, demak, o'zgara olsa, ya'ni o'rin almasha olsa, unday holatda u yuklama hisoblanadi. Lekin mana shu o'rinda yolg'iz so'zi bu sifatdir. Chunki boshga nisbatan uning sifatini bildirib kelayotgan mustaqil so'z bo'lgani uchun ham yolg'iz so'zi bu yerda mustaqil sifat. U yuklama emas. Shuning uchun ham biz bu so'zni qabul qilmaymiz va D javobni ham noto'g'ri javob sifatida olib tashlaymiz. So'nggi E javob. Men sizni vaziyatdan xabardor qilmoqchi edim, xolos. Ushbu gap tarkibida bizda yuklama mavjud va e'tibor bering, eng so'nggi so'zimiz bo'lgan xolos so'zi bu demak bizda ayruv chegaralov yuklamasidir. Chunki men sizni vaziyatdan xabardor qilmoqchi edim, xolos. Keling, xolos yuklamasini olib tashlab, uning o'rniga faqat yuklamasini qo'yib o'qib ko'ramiz. Men faqat sizni vaziyatdan xabardor qilmoqchi edim. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, gapning mazmuni saqlandi. Ushbu o'rinda xolos so'zi bu, demak, bizda ayruv chegaralov yuklamasi va biz uni faqat so'zi bilan almashtira oldik. Demak, bizda to'g'ri javob aniqlandi. 5-savolimizning to'g'ri javobi E javobdir. Qadrli tomoshabinlar, bugunga mo'ljallangan test savollarimiz mana shulardan iborat edi. Hozir ham e'tiboringizga uyga vazifa rukni uchun yana bir nechta test savollarini taqdim etamiz. Uchun ko'makchisi qanday ma'noni ifodalamaydi? Sabab, maqsad, o'xshatish, atalganlik.
bog'lovchilarning vazifasiga ko'ra turlari qaysi qatorda ko'rsatilgan? Ayiruv, sabab, shart bog'lovchilari. Teng va ergashtiruvchi bog'lovchilar. Biriktiruv, zidlov, inkor bog'lovchilari. Yakka va takror holda ishlatiladigan bog'lovchilar. Garchi bog'lovchisi bog'lovchining qaysi turiga mansub? Sabab bog'lovchisi, shart bog'lovchisi, ayiruv bog'lovchisi, aniqlov bog'lovchisi. Qadrli tomoshabinlar, bugunga mo'ljallangan vaqtimiz ham nihoyalab bormoqda. Sizlar bilan ona tilimiz grammatikasi doirasida yordamchi so'z turkumlariga oid bo'lgan test savollarini bajardik. Ko'rsatuvimizning kelgusi sonida ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.